Assalomu alaykum do'stlar. Sizler bilan Sirli Olam kanali. Agar siz kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying va videolarimiz yoqsa, like tugmasini bosishni ham unutmang. Gitlerning asosiy xatosi nima edi? Barchamizga ma'lumki, Adolf Gitler odamzod tarixidagi eng qo'rqinchli va beshafqat shaxs sifatida tarixda nom qoldirgan. Adolf Gitler haqiqiy familiyasi Schickl Gruber. 1889-1945 yillarda yashagan. Ikkinchi jahon urushini boshlab, SSRga hujum qilish tashabbuskori. Sovet qo'shinlari Berlinga kirgach, o'zini o'zi o'ldirgan. Tarixchi Volker Ultrich o'zining Gitler haqidagi kitobida Adolf Gitlerning asosiy xatosi nimada ekanligini aytib o'tadi. Yozuvchining ta'kidlashicha, urush davomida Gitler o'zining benuqsonligiga ko'proq ishonadi. O'zining strategik bilimiga ishongan holda har qanday tanqidni toqat bilan qabul qilmagan. U biror bir ishni noto'g'ri bo'lishi mumkinligini ham tan olmagan. Oqibatda atrofdagi hech kim fikr bildirmagan va faqat Gitlerning aytganini qilishgan. Bu esa Gitlerning eng katta xatosi bo'lgan. Chunki uning xato ish qilayotgan paytida hech kim unga miq eta olishmagan. Adolf Gitler o'z o'limi oldidan xat yozib qoldirgan. Amerikaning Maryland shtatida Adolf Gitler o'z joniga qasd qilishdan avval general Ferdinand Schernerga jo'natgan telegrammasi kim ochdi savdosiga qo'yilgan. Bu telegramma 60 ming dollarga baholangan. Unda yozilishicha 1945 yil Ferdinand Schenner Gitlerni qochishga chorlaydi. Lekin Gitler unga 1945 yil 24 aprelda telegrammada javob tariqasida quyidagilarni yozib yuborgan. Bu Gitlerning oxirgi xati hisoblanadi. Men Berlinda qolaman. Germaniya uchun kechadigan hal qiluvchi jangni sharaf bilan kutib olaman. Shu tariqa Germaniya uchun munosib tarzda xizmat qilaman degan holda Adolf Gitler va uning rafiqasi Eva Braun 1945 yil 30 aprel kuni Berlindagi bunkerda o'z joniga qasd qilishgan. Lekin ba'zi manbalarda uning ko'p yillar mobaynida boshqa hududlarda yashaganligi haqida tasdiqlanmagan ma'lumotlar ham uchraydi. E'tiboringiz uchun rahmat.